Assalomu alaykum, hurmatli o'quvchilar. Men Xayrullayev G'iyosiddin. Bugun siz bilan oksidlar mavzusini davom ettiramiz. Oksidlarning olinishi. Oksidlar quyidagi usullar orqali olinishi mumkin. Birinchi usul: metallar va metalmaslarning to'g'ridan-to'g'ri kislorod bilan reaksiyaga kirishishi natijasida oksidlar olinadi. Misol uchun, magniy metalining kislorod bilan reaksiyaga kirishishi natijasida magniy oksidi, alyuminiyning kislorod bilan reaksiyaga kirishishi natijasida alyuminiy oksidi, litiyning kislorod bilan reaksiyaga kirishishi natijasida litiy oksidi, uglerodning kislorod bilan reaksiyaga kirishishi natijasida uglerod 4 oksidi, fosforning kislorod bilan reaksiyaga kirishishi natijasida fosfor 5 oksidi, oltin gugurtning kislorod bilan reaksiyaga kirishishi natijasida oltin gugurt 4 oksidi va vodorodning kislorod bilan reaksiyaga kirishishi natijasida vodorod oksidi, ya'ni suvni hosil qilishimiz mumkin. Ikkinchi usul: murakkab moddalarning kislorodda yonishi natijasida oksidlar hosil bo'ladi. Misol uchun, metan kislorod bilan reaksiyaga kirishishi natijasida ikki xil oksid hosil qiladi: karbonat angidrid, ya'ni uglerod 4 oksidi va suv hosil qiladi. Temir disulfidi yoki bo'lmasa pirit deb nomlanadigan modda kislorodda yondirilgan vaqtda temir 3 oksidi va oltin gugurt 4 oksidlarini hosil qiladi. Fosfin kislorod bilan reaksiyaga kirishishi natijasida fosfor 5 oksidi va suv hosil qiladi. Ammiakning kislorod bilan reaksiyasini ikki xil sharoitda olib borishimiz mumkin. Agar ammiak kislorod bilan katalizator ishtirokisiz reaksiyaga kirishsa, azot gazi va suv hosil bo'ladi. Agar ammiak kislorod bilan platina katalizatori ishtirokida reaksiyaga kirishsa, azot 2 oksidi va suv hosil bo'ladi. Katalizator deb kimyoviy reaksiyalarda ishtirok etadigan, ammo reaksiya natijasida sarflanmasdan ajralib chiqadigan moddaga katalizator deyiladi. Keyingi usul: asoslarni temperatura ta'sirida termik parchalab, tegishli oksidlarni olish mumkin. Misol uchun, mis 2 gidroksid yuqori temperaturada qizdirilganda mis 2 oksidi va suvni hosil qiladi. Mis 1 gidroksid yuqori temperaturada qizdirilganda mis 1 oksidi va suvni hosil qiladi. Temir 3 gidroksidi qizdirilganda temir 3 oksidi va suvni, temir 2 gidroksidi qizdirilganda temir 2 oksidi va suvni, alyuminiy gidroksidi qizdirilganda alyuminiy oksidi va suvni hosil qiladi. E'tibor qiladigan bo'lsak, gidroksidlar qizdirilgan vaqtda xuddi shu gidroksidga mos keladigan metalning oksidi hosil bo'ladi. Bundan tashqari, oksidlarni kislotalarning termik parchalanishi natijasida ham olish mumkin. Kislotalar temperatura ta'sirida parchalanganda tegishli oksidlarni hosil qiladi. Misol uchun, silikat kislota yuqori temperaturada qizdirilganda silikat kislotaga mos keladigan kremniy 4 oksidi va suv hosil bo'ladi. Sulfit kislota qizdirilganda oltin gugurt 4 oksidi, sulfat kislota qizdirilganda oltin gugurt 6 oksidi, fosfat kislota qizdirilganda esa fosfor 5 oksidi hosil bo'ladi. Karbonat kislotaning qizdirilishi natijasida karbonat angidrid hosil bo'ladi. Nitrat kislotaning quyosh nurlari ta'sirida parchalanishi o'ziga xos tarzda amalga oshadi. Nitrat kislota quyosh nurlari ta'sirida parchalanganda azot 4 oksidi gazini, kislorod gazini va suv bug'larini hosil qiladi. Keyingi usul: kislorodli kislota tuzlarining termik parchalanishi natijasida ham oksidlar aralashmasini olish mumkin. Misol uchun, kalsiy karbonat, ya'ni ohak toshni yuqori temperaturada qizdiradigan bo'lsak, kalsiy oksidi va karbonat angidrid gazlarini, ya'ni uglerod 4 oksidini hosil qiladi. E'tibor beradigan bo'lsak, tuzlar parchalanganda ikki xil oksid hosil bo'layapti, ya'ni asosli oksid va kislotali oksid. Kalsiy fosfat tuzi yuqori temperaturada parchalanganda kalsiy oksidi va fosfor 5 oksidi hosil bo'ladi. Mis 2 nitrat tuzi yuqori temperaturada parchalanganda mis 2 oksidi, azot 4 oksidi va kislorod gazlari hosil bo'ladi. Ammoniy bixromatining temperatura ta'sirida parchalanishi sun'iy vulqon reaksiyasi deyiladi va bunda xrom 3 oksidi,
azot gazi va suv hosil bo'ladi. Kalsiy karbonat va magniy karbonatdan iborat bo'lgan mineral dolomit parchalanganda 3 xil oksid olishimiz mumkin. Ya'ni kalsiy oksidi, magniy oksidi va uglerod 4 oksidi hosil bo'ladi. Mis 2 karbonati va mis 2 gidroksididan tashkil topgan mineral malaxit minerali qizdirilganda mis 2 oksidi, karbonat angidrid va suv bug'lari hosil bo'ladi. O'zgaruvchan valentlik namoyon qiladigan elementlarning quyi valentli oksidlari kislorod ta'sirida yuqori valentli oksidlarni hosil qiladi. Misol uchun, uglerod elementining quyi valentli oksidi uglerod 2 oksidi kislorod bilan reaksiyaga kirishib, yuqori valentli oksidi, ya'ni uglerod 4 oksidini hosil qiladi. Oltin gugurt 4 oksidi kislorod bilan vanadiy 5 oksidi katalizatori ishtirokida oltin gugurt 6 oksidini hosil qiladi. Azot 2 oksidi kislorod bilan reaksiyaga kirishib, azot 4 oksidini, temir 2 oksidi kislorod bilan reaksiyaga kirishib, temir 3 oksidini hosil qiladi. Aksincha, ba'zi bir elementlarning yuqori valentli oksidlari temperatura ta'sirida parchalanganda quyi valentli oksidlarni hosil qiladi. Misol uchun, xrom 6 oksidi temperatura ta'sirida parchalanganda xrom 3 oksidini, marganets 7 oksidi temperatura ta'sirida parchalanganda marganets 4 oksidini hosil qiladi. Oksidlar olishning keyingi usuli bu kuchsiz kislota tuzlariga kuchli kislotalarning ta'sir ettirilishidir. Kalsiy karbonatga xlorid kislota qo'shganimizda kalsiy xlorid karbonat angidrid ajralib chiqadi, ya'ni uglerod 4 oksidi. Natriy karbonat tuziga sulfat kislota qo'shganimizda natriy sulfat va uglerod 4 oksidi ajralib chiqadi. Kaliy sulfid tuziga xlorid kislota qo'shganimizda kaliy xlorid oltin gugurt 4 oksidi va suv bug'lari hosil bo'ladi. Oksidlar olishning yana bir usuli bu metallar va metalmaslarga konsentrlangan va suyultirilgan nitrat kislotalarining ta'siridir. Misol uchun, konsentrlangan nitrat kislotaga mis metali ta'sir ettirilganda azot 4 oksidi gazi ajralib chiqadi. Aksincha, kislota suyultirilgan bo'lsa, mis bilan reaksiyaga kirishganda azot 2 oksidi ajralib chiqadi. Konsentrlangan sulfat kislotaga rux metalini ta'sir ettirsak, oltin gugurt 4 oksidi ajralib chiqadi. Konsentrlangan sulfat kislotaga uglerod elementini ta'sir ettiradigan bo'lsak, karbonat angidrid, ya'ni uglerod 4 oksidi va oltin gugurt 4 oksidlarini olishimiz mumkin. Konsentrlangan nitrat kislota fosfor bilan reaksiyasi natijasida azot 4 oksidini olishimiz mumkin. Azot va xlor to'g'ridan-to'g'ri kislorod bilan reaksiyaga kirishmaganligi uchun azot va xlor elementlarining oksidlari bilvosita yo'llar bilan olinadi. Misol uchun, xlor 7 oksidini olish uchun perxlorat kislotaga fosfor 5 oksidini ta'sir ettiramiz, natijada xlor 7 oksidi ajralib chiqadi. Yoki bo'lmasa, xlor 5 oksidini olish uchun kaliy xlorat tuziga fosfor 5 oksidini qo'shib qizdiradigan bo'lsak, xlor 5 oksidi ajralib chiqadi. Azotning oksidlarini olish uchun amiakni platina katalizatori ishtirokida kislorod bilan reaksiyasi natijasida azot 2 oksidi hosil bo'ladi. Azot 2 oksidi o'z navbatida kislorod bilan reaksiyaga kirishib, azot 4 oksidini hosil qiladi. Kaliy va natriy elementlari kislorod bilan reaksiyaga kirishgan vaqtda kaliy va natriy peroksidlarini hosil qiladi. Kaliy va natriy oksidlarini olish uchun ularning peroksidlariga kaliy va natriy elementlarini qo'shib qizdirish kerak. Shunda kaliy va natriy oksidlarini olish mumkin. Oksidlarning fizik xossalari. Oksidlar tabiatda 3 xil agregat holatda uchraydi. Azot 1 oksidi, azot 2 oksidi, uglerod 2 oksidi, uglerod 4 oksidi va fitor oksidi rangsiz gazlardir. Azot 4 oksidi qo'ng'ir rangli gaz hisoblanadi. Suv, xlor 7 oksidi rangsiz suyuqliklar. Marganets 7 oksidi esa qoramtir binafsha rangli suyuqlik. Kremniy 4 oksidi, fosfor 5 oksidi, rux oksidi, alyuminiy oksidi, magniy oksidi, natriy oksidi, marganets 2 oksidi, kaliy oksidi va bor oksidi oq rangli qattiq moddalardir. Temir 2 oksidi, mis 2 oksidi, kumush oksidi va marganets 4 oksidi
qora rangli oksidlardir. Xrom 3 oksidi, nikel 2 oksidi va kobalt 2 oksidi yashil rangli oksidlar hisoblanadi. Oksidlarning kimyoviy xossalari. Asosli oksidlar kislotalar bilan reaksiyaga kirishib, tuz va suv hosil qiladi. Misol uchun, natriy oksidi fosfat kislota bilan reaksiyaga kirishib, natriy fosfat tuzini va suv hosil qiladi. Mis 2 oksidi nitrat kislota bilan reaksiyaga kirishib, mis 2 nitrat tuzini, bariy oksidi xlorid kislota bilan reaksiyaga kirishib, bariy xlorid tuzini, temir 3 oksidi sulfat kislota bilan reaksiyaga kirishib, temir 3 sulfati va suvni hosil qiladi. Asosli oksidlar suv bilan ta'sirlashganda tegishli asoslarni hosil qiladi. 9 ta asosli oksid suv bilan reaksiyaga kirishib, tegishli asoslarni hosil qiladi. Bular: litiy oksidi, kaliy oksidi, natriy oksidi, siziy oksidi, rubidiy oksidi, fransiy oksidi, kalsiy oksidi, bariy oksidi va strontsiy oksidi. Qolgan asosli oksidlar suv bilan reaksiyaga kirishmaydi. Litiy oksidi suv bilan reaksiyaga kirishib litiy gidroksidini, kaliy oksidi suv bilan reaksiyaga kirishib kaliy gidroksidini, natriy oksidi suv bilan reaksiyaga kirishib natriy gidroksidini hosil qiladi. Kislotali oksidlar asoslar bilan reaksiyaga kirishib, tegishli kislotalarning tuzlarini hosil qiladi. Misol uchun, oltingugurt 4 oksidi natriy gidroksid bilan reaksiyaga kirishib, oltingugurt 4 oksidiga mos keladigan kislota sulfid kislotaning tuzini hosil qiladi. Ya'ni natriy, sulfid va suv hosil bo'ladi. Oltingugurt 6 oksidi kaliy gidroksid bilan reaksiyaga kirishib, oltingugurt 6 oksidiga mos keladigan kislota sulfat kislotaning tuzi kaliy sulfat tuzini va suvni hosil qiladi. Karbonat angidrid kalsiy gidroksid bilan reaksiyaga kirishib, kalsiy karbonat tuzini hosil qiladi. Azot 4 oksidi asoslar bilan 2 xil reaksiyaga kirishadi. Agar azot 4 oksidi bilan kaliy gidroksid o'rtasidagi reaksiya kislorod ishtirokida olib borilsa, faqatgina nitrat kislotaning tuzi kaliy nitrat va suv hosil bo'ladi. Asosli oksidlar va kislotali oksidlar o'zaro reaksiyaga kirishib, tuz hosil qiladi. Misol uchun, natriy oksidi oltingugurt 4 oksidi bilan reaksiyaga kirishib, oltingugurt 4 oksidiga mos keladigan kislota sulfid kislotaning tuzini, ya'ni natriy sulfid tuzini hosil qiladi. Kaliy oksidi oltingugurt 6 oksidi bilan reaksiyaga kirishib, kaliy sulfat tuzini, kalsiy oksidi uglerod 4 oksidi bilan reaksiyaga kirishib, kalsiy karbonat tuzini hosil qiladi. Shuni unutmaslik kerakki, asosli oksidlar bilan asosli oksidlar, kislotali oksidlar bilan kislotali oksidlar hech qachon o'zaro reaksiyaga kirishmaydi. Amfoter oksidlar sharoitiga qarab ham kislotalar bilan ham asoslar bilan reaksiyaga kirishib, tuz va suv hosil qiladi. Misol uchun, rux oksidi sulfat kislota bilan reaksiyaga kirishgan vaqtda asosli oksid xususiyatini namoyon qiladi va rux sulfat tuzi suv hosil qiladi. Rux oksidi natriy gidroksid bilan reaksiyaga kirishgan vaqtda kislotali oksid xususiyatini namoyon qiladi va natriy sinkat tuzini hosil qiladi. Alyuminiy oksidi xlorid kislota bilan reaksiyaga kirishgan vaqtda asosli oksid xususiyatini namoyon qiladi va alyuminiy xlorid tuzini hosil qiladi. Alyuminiy oksidi kaliy gidroksidi bilan reaksiyaga kirishgan vaqtda kislotali oksid xususiyatini namoyon qilib, kaliy metaluminat tuzini hosil qiladi. Ba'zi bir metallar qaytaruvchilar bilan reaksiyaga kirishib, erkin holatdagi metalni ajratib chiqaradi. Misol uchun, volfram 6 oksidi vodorod bilan qaytarilgan vaqtda erkin holatda volfram metali ajralib chiqadi. Yoki mis 2 oksidi vodorod bilan qaytarilgan vaqtda erkin holatdagi mis metali ajralib chiqadi. Agar mis 2 oksidi ammiak bilan reaksiyaga kirishsa, mis metali erkin holatda ajralib chiqadi va qo'shimcha ravishda azot va suv bug'lari hosil bo'ladi. Agar temir qo'sh oksidiga, ya'ni temir kuyundisiga alyuminiy qo'shib qizdiradigan bo'lsak, alyuminiy oksidi va temir hosil bo'ladi. Alyuminiy ishtirokida metal oksidlaridan metallarni olish jarayoniga alyuminotermiya usuli deyiladi.
Vodorod peroksidi manganiz 4 oksidi katalizatori ishtirokida suv bug'larini va kislorod gazini hosil qiladi. Peroksidlarning suv va kislotalar bilan o'zaro reaksiyasi natijasida erkin holatdagi kislorod ajralib chiqadi. Misol uchun, natriy peroksidi suv bilan reaksiyaga kirishgan vaqtda natriy gidroksidini va kislorod gazini hosil qiladi. Bariy peroksidi suv bilan reaksiyaga kirishgan vaqtda bariy gidroksidi va kislorod gazi ajralib chiqadi. Natriy peroksidi sulfat kislota bilan reaksiyaga kirishgan vaqtda natriy sulfat tuzi, kislorod va suv, bariy peroksidi sulfat kislota bilan reaksiyaga kirishgan vaqtda bariy sulfat, kislorod va suv hosil bo'ladi. Natriy peroksidining yana bir o'ziga xos reaksiyasi shundaki, natriy peroksidi karbonat angidrid bilan o'zaro reaksiyaga kirishgan vaqtda natriy karbonat tuzi hosil bo'ladi va havoga erkin holatdagi kislorod ajralib chiqadi. Natriy peroksidining bu xossasidan suv osti kemalari va kosmik kemalarda foydalaniladi. Ya'ni havo tarkibida to'planib qolgan karbonat angidrid tuz holatida bog'lanadi va havoga erkin holatdagi kislorod ajralib chiqadi. Oksidlar xossalarining Mendeleyev davriy sistemasidagi davrlar va guruhlar bo'yicha o'zgarishi. Davriy sistemadagi barcha elementlarni metallar va metalmaslarga bo'lgan edik. Agar element qanchalik kuchli metallik xossasini namoyon qilsa, o'sha element hosil qilgan oksidning asoslik xususiyati shunchalik kuchli bo'ladi. Agar element qanchalik kuchli metalmaslik xossasini namoyon qilsa, o'sha elementdan hosil bo'lgan oksidning kislotali oksid xususiyati shunchalik yuqori bo'ladi. Element oksidlari xossasining davrlar bo'yicha o'zgarishini 3-chi davr elementlari misolida ko'rib chiqamiz. Davr bo'yicha natriydan xlorga o'tgan sari elementlarning tartib raqami ortib borish tartibida ularning metallik xususiyati kamayib, metalmaslik xususiyati ortib boradi. Xuddi shu ketma-ketlikda natriy, magniy, alyuminiy, kremniy, fosfor, oltin gugurt va xlor elementlaridan hosil bo'lgan oksidlarning kislotali oksid xossasi ortib boradi. Ya'ni natriy oksidi eng kuchli asosli oksid bo'lsa, xlor 7 oksidi eng kuchli kislotali oksid hisoblanadi. Teskari tartibda, ya'ni 3-chi davrda elementlarning tartib raqami kamayib borishi tartibida xuddi shu elementlardan hosil bo'lgan oksidlarning kislotali oksid xossasi kamayib, asosli oksid xossasi ortib boradi. Oksidlar xossalarining Mendeleyev davriy sistemasidagi guruhlar bo'yicha o'zgarishi. Guruhlarda yuqoridan pastga tushgan sari element oksidlarining kislotali oksid xususiyati kamayib, asosli oksid xususiyati ortib boradi. Misol uchun, birinchi guruh elementlari hosil qilgan oksidlar litiy oksid, natriy oksid, kaliy oksid, rubidiy oksid, siziy oksid va fransiy oksidning asosli xususiyati quyidagi tartibda ortib boradi. Ya'ni, bular ichida asosli xususiyatini eng kam namoyon qiladigani litiy oksid bo'lsa, eng kuchli asosli oksid fransiy oksididir. Ikkinchi guruh elementlarida asoslilik xususiyati berilliy oksididan bariy oksidiga tomon ortib boradi. Berilliy oksidi amfoter oksid xususiyatini namoyon qiladi. Ikkinchi guruh elementlaridan eng kuchli asosli oksid hosil qiladigan element bariy hisoblanadi. Element oksidi xossalarining guruhlar bo'yicha o'zgarishi 3-chi guruh element oksidlarida yaqqol namoyon bo'ladi. 3-chi guruhning eng yuqorisida joylashgan bor oksidi tipik kislotali oksid hisoblanadi. Alyuminiy oksidi va galliy oksidlari amfoter oksidlar, indiy oksidlari va talliy oksidlari tipik asosli oksidlar hisoblanadi. Guruhda yuqoridan pastga tushgan sari element oksidlarining asosli xususiyati ortib bormoqda. Agar element bir necha xil oksid hosil qilsa, element oksidlarining xossasi oksid tarkibidagi elementning valentligi ortib borish tartibida o'zgaradi. Misol uchun, xrom 3 xil oksid hosil qiladi. Xrom 2 oksidi, xrom 3 oksidi va xrom 6 oksidi. Xrom 2 oksidi tipik asosli oksid, xrom 3 oksidi amfoter oksid, xrom 6 oksidi kislotali oksid. E'tibor beradigan bo'lsak, oksidlar tarkibidagi xromning valentligi ortib borish tartibida element oksidlarining kislotali xossasi ortib boryapti. Yoki bo'lmasa, manganez
5 xil oksid hosil qiladi. Marganiz 2 oksidi va marganiz 3 oksidi asosli oksid, marganiz 4 oksidi amfoter oksid, marganiz 6 oksidi va marganiz 7 oksidi kislotali oksid hisoblanadi. Oksidlar tarkibidagi marganetsning valentligi ortib borish tartibida marganets oksidlarining asosli xossasi kamayib, kislotali xossasi ortib boradi. Oksidlarning ishlatilishi. Tabiatda eng ko'p uchraydigan oksid suv hisoblanadi. Tabiatdagi barcha tirik organizmlarning asosiy qismi suvdan tashkil topgan. Suv inson hayotida juda ham katta ahamiyatga ega. Sanoatda, turmushda, tibbiyotda va kimyo laboratoriyalarda suvdan keng foydalaniladi. Kimyo laboratoriyalarida suvdan asosan erituvchi sifatida foydalaniladi. Temir oksidlaridan, temir uch oksidi va temir qush oksididan sanoatda, cho'yan va po'lat ishlab chiqarishda keng ko'lamda foydalaniladi. Kalsiy oksidi so'ndirilmagan ohak deb nomlanadi. Agar kalsiy oksidiga suv qo'shadigan bo'lsak, kalsiy gidroksidi, ya'ni so'ndirilgan ohak hosil bo'ladi. So'ndirilmagan ohakdan, ya'ni kalsiy oksididan qurilishda keng ko'lamda foydalaniladi. Alyuminiy oksidi, kalsiy oksidi, kremniy 4 oksidi, qurg'oshin 4 oksidi, natriy oksidi va kaliy oksididan keramika sanoatida, sement ishlab chiqarishda keng ko'lamda foydalaniladi. Bu oksidlar barcha keramik mahsulotlar va sementning asosiy tarkibiy qismi hisoblanadi. Ba'zi bir oksidlardan to'g'ridan-to'g'ri bo'yoq sifatida foydalanish mumkin. Misol uchun, rux oksidi oq bo'yoq sifatida, xrom 3 oksidi yashil bo'yoq sifatida, qurg'oshin qush oksidi qizil bo'yoq sifatida foydalaniladi. Temir qush oksidi va alyuminiy aralashmasi termit deb nomlanib, termitdan elektrod tayyorlashda foydalaniladi. Elektrodlar metallarni bir-biriga payvandlashda ishlatiladi. Temir qush oksidi va alyuminiy o'zaro reaksiyaga kirishgan vaqtda katta miqdorda issiqlik ajralib chiqadi. Vodorod peroksidining 3% eritmasi tibbiyotda dezinfeksiyalovchi vosita sifatida ishlatiladi. Bundan tashqari, vodorod peroksiddan to'qimachilik sanoatida matolarni oqartiruvchi vosita sifatida ham foydalanishadi. Shu bilan oksidlar mavzusi o'z nihoyasiga yetdi. Siz bilan keyingi darslarda anorganik birikmalarning asosiy sinflaridan biri bo'lgan asoslar mavzusini boshlaymiz.